Hozirgi vaqtda ko'pchilik Forexdan pulini sliv qilyapti. Siz ham sliv qilmagansiz, lekin pulingizni yo'qotgansiz. Shu yo'qotishni hayotiy yo'qotishlardan qaysi biriga o'xshata olasiz? Tradingdagi pul yo'qotishlarni men odamga nisbatan ishonchni yo'qolishiga o'xshataman. Tasavvur qiling, siz bitta insonga ishongansiz, sirringiz aytgansiz yoki ishonch qurgansiz. Natijada u ishonchingizni oqlalmadi. Bo'ldi, shu bilan boshqa hech kimga ishonmayman deb ayta olmaysiz, to'g'rimi? To'g'ri. Ya'ni sliv qilib, mayli forex bo'yicha bo'lsa ham, kriptovalyuta bo'yicha bo'lsa ham minus qilib, shu bilan tradingni tashlab yuborish bu haqiqiy xarakteri juda ham nozik bo'lgan insonni ishi bu. To'g'ri. Qo'pol qilib aytganda qizlar ishi. Erkak kishi ishonch yo'qoldi, bo'ldi, shundan dars oladi. Bo'ldi. Demak, bunaqa qilish kerak emas ekan deydi. Boshqa yo'l bilan ketadi. Shuning uchun pul yo'qotdingizmi, boshqa narsa bo'ldimi? Bu prosta dars xolos.